bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohiym abbosiylar xalifalari hodisalari mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun yigirma oltinchi noyabr ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda abbosiylar xalifalaridan uchinchisi mansur mahdiy eh, mahdiy Mahdi, haqida boshladik mansurni o'g'li ya'ni muhammad ibn muhammad ibn al mansur al mahdi ba'zi tarjima hollarini gapirdik endi shu yana mavzu davom etadi u kishi xalifalikka o'tirganda otasi vafot etganda birinchi bo'lib unga abu dulama degan kishi ta'ziya bildirib she'r aytdi wahidatun bi meni ikkita ko'zim bor birini xursand holda ko'ryapman yangi amiri bilan birini esa duv -du yosh oqayotganini ko'ryapman ya'ni eski amirim o'lgani bilan deb she'r aytdi arablarni parosatidanda bu narsa ya'ni bir odam masalan taxtga o'tirganda albatta kimnidir taxtdan tushganini evaziga o'tiradiku to'g'rimi shunda siqni ham kuydirmayapti kabobni ham kuydirmayapti qarang eskisi ketganidan xafaman yangisi kelganiga esa xursandman demoqchi tabki yasuuha ma ma ankarat yasurruha ta'rifu bir yig'laydi bir kuladi deyapti ya'ni o'zini ko'zini bu topgan musibati yoqimsiz musibatidan yomon holga tushadi va ko'rib turgan narsasidan ya'ni yangi xalifa kelganidan bo'lsa xursand bo'ladi eski xalifamiz ihrom holatida o'lgani meni ko'zimni juda yomon holga solyapti mansur hajda o'ldida ihromda endi mana bu yangi xalifa xalifa bo'lganligi esa meni ko'zimni quvnatyapti degan xullas shunday qilib she'rlar aytgan ekan bu qadimda hozirgi zamondagi jurnalistlar o'rnida yurgan shoirlar har qilib laganbardorlik qilishadi podshohlarga jurnalistlar shoirlar ana shunaqa bo'lgan mahdiyni xalifalikka o'tirgandan qilgan islohotlaridan biri siyosiy mahbuslar hammasini ozod qilib yuborgan xususan ali roziyallohu anhuni zurriyoti hasanni zurriyotidan bo'lgan mahbuslarni va o'shanga tobelikda ayblangan mahbuslar mahdiyni otasi mansur makka madinada va iroqda shom yurtlarida qancha odamlarni ali roziyallohu anhu zurriyatlarini qamab yuborgandi ularga yani, yordam berganlarni yani, mahdiy esa o'g'il xalifa bo'lgandan ularni hammasini ozod qilgan illo kim qotillik sababdan qamalingan bo'lsa uni endi albatta jazolash kerak shuning uchun qamoqlardan chiqarmagan yoki yer yuzida bir buzg'unchilik sababdan qamalganlar masalan bezorlik ya'ni jinoiy yani, xullas siyosiylarga yengillik kelgan jinoyatchilarga esa aksincha qattiq qo'l bo'lgan yoki birovni haqqi uchun qamalgan odamlar bo'lsa ularni albatta qamoqdan qo'yib yubormagan va uni sahovati shu de, darajada bo'lganki mana xabarlarda keladi bir ayol bir kun mahdiyni oldiga to'xtagan ekan ey rasulullohni qarindoshi meni hojatimni bitirib bering degan mahdiy unga aytgan bunday deb murojaat qilishni bu ayoldan boshqadan eshitmagandim men tez bu ayolni hojatini bajarib beringlar deb shu joyda unga qo'shimcha o'n un ming dirham berib ketgan ekan bunaqa murojaat deganda de ya'ni rasulullohni qarindoshi deb gapiryaptiku shu yoqdida unga hech kim bunday demagan ekan avval endi odamlar ya'ni yana bir misol uni saxovatiga ibn hayot degan odam mahdiy oldiga kiradi uni maqtaydi shunda unga ellik ming dirham berib yuboradi maqtab she'r aytgani uchun ellik ming dirham ellik ming kumushdanga uch gram atrofida bir dirham bir yuz ellik ming gram kumush bo'ladi endi qarang bir odam uni maqtab shir ekan shuncha pul berib beribryapti endi savol tug'iladi qayrdan oladi uncha pulni u moldan bergan albatta yana savol tug'iladi nega maqtagani uchun uni shuncha pul berib berioradimi musulmonlarni pulidan deb aslida xalifalar avvalgi zamonda shoirlar faqat ularni maqtagani uchun pul bermagan ularni chakagini o'chirib turish uchun pul bergan chunki ular maqtaganda pul bermasangiz chiqib yomonlaydi hamma yoqqa fitna qiladi yeb turish kerak ular ana shunaqa shuning uchun ham pul berishgan yani ularga a yuzli ming gramm kumush qancha pul bo'lib ketadi endi masalan bitta shoir maqtab pishirayotganiga ana shuncha berib yubordi buni aytdik saxovatni mahdi, mahdiy mahdiydan olgan ya'ni hali yo'q mahdiydan o'sha sifatlaridan uni hadislarda kelgan rasululloh shunday deganlarda sallallohu alayhi vasallam mahdiyi sochib hovuchlab beradi pulni deganlar sanab o'tirmaydi deganlar endi davomi shu pullarni olgan ekanda yuqoridagi ibn nihoyat degan odam tarqatib yuborgan ekan uni ham sahovati kelib ketganda mahdiyni saxovatidan shunda sher aytgan ekan ana afada va a'dani fa badattu men uni kaftini kaftimga ushlaganimda boylik istab ushlasam ya'ni qo'lidan tutdiku mahdiyni borib men bilmagan ekanman sahovat kaftdan kaftga yuqishini ya'ni buni ham hozir saxovati kelib ketdiku ellik ming dirhamni olib tarqatib yubordi hammaga yuqdi menga mahdiyni saxovati demoqchi uni qo'lini ushlaganimga holbuki yani men boylik istab ushlagandim o'zi qo'lini lekin menga uni saxovati yuqib qoldi boylik odamlar qilgan foydani men qilmadim ya'ni puldan men foydalanmadim demoqchi va lekin men katta foyda oldim menga uni saxovati yuqdi va o'zimdagi narsalarni tarqatib yubordim deb she'r aytgan ekan ana shu haqiqatdan to'g'ri yomonga yaqinlashsang yak qorasi yuqadi deydi ana shunga o'xshash yaxshiga yaqinlashsa ham yaxshiligi yuqadi fazilatli odamlarni ichida yashasa inson shularni fazilati yuqadi unga ulamolar oldida yurgan odamlarni qarasangiz ulamolar xulqi bilan xulqlanib qoladi masalan asli olim bo'lmasa ham bu, bu yuqadi har qanday insonga shunday endi mana shu xabar mahdiyga yetib borgach ya'ni sizni shunaqa deb maqtabdi u oldida maqtamagan albatta lekin endi tashqarida shunday maqtab yuribdi saxovatinizni yuqib qoldi menga deyapti ekan desa mahdiy undanda de unga saxovat qilib qarang harigi ellik ming dirhamni har dirhamn bir dirhamini evaziga dinor berib chiqqan ekan endi o'sha odamga ya'ni ibn ibnhayotga ellik ming dinor bergan endi avval ellik ming dirham bergan bo'lsa dirham kumush tanga edi dinor endi tilla tanga beryapti endi ellik ming dnoris bir dinoris to'rt gramm bo'ladi o'rtacha ikki yuz ming gramm bo'lib ketadi qarang bu, bu. ikki yuz ming gramm tilla hisoblang qancha pul bo'lib ketadi uni sahovatini maqtaganiga ana shuncha pul beriordi endi baytulmol qanday boy bo'lganini tasavvur qilavering chunki hozir mana man, man degan odam ham buncha pulni berib yuborishga o'ylab qoladi prezidentlar o'ylanib qoladi yaqinda bir misol aytdimku nimada yani, o'tiribdikan amerika prezidenti tramp bir majlisda o'tiribdi haligi rohibmi kimdir kelyapti yordam yig'yapti hammadan cho'ntagini kavlab chiqardi u ham qarasak to'rttami beshta işte yigirmatalik dollarlar bor ekan shularni ham sanab ko'rdi to'rtta ekanmi beshta ekan yigirmataliklar yuz dollar chiqmadi ya'ni shuni berdi yuz dollar prezident odamga qarang yani. yana butun dunyoni haligi eng kuchli davlati deyilgan amerikani prezidentiga u bilyapti ataydan shunday qilyapti odamlar hozir uni kameraga olib turganini biladi beryapti saxovatli degan narsani ko'rsatish uchun qilyapti lekin eplolmayapti demoqchiman qizg'anchiqligidan endi bu xalifalarni qarang mana islom xalifalarini davlat qay darajada boy bo'lganidan dalilda mana bu qaydan buncha pul keladi desangiz jihoddan kelgan g'animatlardan kelgan kofirlar jizya to'lagan xosatan mana shu mahdiyni xilofatida rum imperiyasi ularda ham bir imperator o'lib mahdiyga o'xshagan yosh bir imperator kelgan ularga musulmonlarga abbosiylarni bir xalifasi o'lib yangi xalifa kelgandek sulh tuzgan mahdiy bilan u urushib urushib urushlar foyda bermagandan sulh tuzgan va sulhda ana shunaqa shartlar bo'lgan yiliga musulmonlarga jizya' to'lab turishligi rum imperatorlari va tilla kumush kiyim kechak ki oziq ovqat bilan musulmonlar askarlarini ta'minlab turish shunaqa shartlar bo'lgan yani mana shu narsalardan musulmonlarga boylik kattarib ketgan ya'ni va shuningdek yana uni bir fazilatlaridan birini qarang aslida ko'rinishidan xunuk ishga o'xshab ko'rinadi lekin shuni yani tagida uni fazilati yotadi mahdiy kaptarbozlik bilan tanilingan kaptar o'ynatgan yani. ko'p aslida bu qaytarilgan ish deyilgan kaptar o'ynatish lut qavmini amali deyilgan ulamolar kaptarozlar guvohligini qabul qilmagan chunki ular tomma tom, -tom yurib hammani avratini ko'rib yuradi degan yoki o'sha kaptar o'ynash o'zi lag'vudan iborat odamni bir beburd odamligiga dalolat bo'ladi xullas bir kuni bir muhaddislar uni oldiga kirgan mahdini oldiga mahdini yana bir fazilatlaridan biri ulamolarni o'ziga yaqin qilgan maslahat bilan ish qilgan ulamolardan muhaddislarni oldiga olib kirgan hattoki ulamolarga kitob yozishni buyurgan eng birinchi abbosiy xalifalari ana shu ab mahdiy bo'ladi kitob yozish hadis kitoblarini tahlil qilish yoki tarix yozishni buyurgan va mulhidlar bilan mahdiyni xilofatida mulhidlar chiqqan mulhidlar zindiqlar ya'ni otashparast zardushtlar majusiylar islom bilan ana shu zardushtlikni aralashtirganlar ana shularga qarshi raddiya kitoblar yozishdi bahs munozara kitoblari ilmi kalom deyiladiku mana jidol ana shu yani ilmlarni birinchi bo'lib yozishni buyurgan xalifa mahdiy bo'ladi xullas ulamolar bilan ko'p yaqin bo'lgan yani. ya'ni bir guruh muhaddislar oldiga kirgan uni mahdiyni shu muhaddislar ichida g'iyos ibn ibrohim degan odam ham bor edi u ham hadis aytib yurgan odam lekin kassob odam hadisni yolg'on hadislarni rivoyat qiladigan odam ahmad ibn hanbal bu odam haqida odamlar bu odamni hadisini tark qilgan deganlar va mana e, juzjoniy aytadilar men qancha ulamolardan eshitganman bu odam hadisni o'qishda ayblanadi shu g'iyos ibn ibrohim imom buxoriy ham bu odamni hadisi tark qilingan degan xullas shu odam mahdiyni oldiga kirdi muhaddislar bilan endi hamma hadis aytib bergan mahdiyga hadis eshitgan o'sha odam g'iyos ibn ibrohim ham abu hururadan bitta hadis aytib berdi hadisda aslida avvali sahih mana la illa fi na'lin hafirin deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam musobaqa o'ynash mumkin emas illo tuya musobaqasi yoki nal bu nima ot musobaqasi degani haham shunga o'xshagan tuya musobaqasi degani xullas bu uchta narsaga musobaqa o'ynashga ruxsat berilgan sababi bunda idod bor tuya ot eshakmi masalan hachirmi nima bo'lsa ham ana shunga o'xshagan yuguradigan narsalarda musobaqa o'ynashga ruxsat berilgan uni qimor tarzida emas albatta tashqaridan bir, bir kishi unga pul tikib rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham masalan otlar o'rtasida musobaqa o'ynashtirgan o'yin qilganlar ya'ni uyushtirganlar unda idod ma'nosi bor sport ma'nosi ya'ni ana shundan boshqa mantiqsiz musobaqalarga ruxsat berilinmagan yani, misol uchun aytsak boks sport deyilmaydi yani, shu mantiqsiz musobaqa bu bir birovni urish nimmas fazilat yoki boshqa shunga o'xshagan yana narsalar bugungi kunda odamlar xo'roz urishtirishmaa nimaga idod u xo'roz urishtirish hatto shu darajada maydalashib odamlar suvarek musobaqasi o'ynayapti qarasangiz mana kim nima hamma narsani musobaqasi robertlar musobaqasi degan narsalar uyushtirib chiqishyapti mumkin emas bir mantiqsiz musobaqalar ya'ni xullas shu hadis bor haqiqatdan ham endi shu hadisni davomiga qo'shib yuqoridagi kazzob ibn ibrohim degan odam xalifaga yoqish uchun qarang ana hadisni o'qib beryapti uchta narsada ruxsat berganlar rasululloh to'rinchisini qo'shib qo'ygan u odam avu janahin degan ekan davomidan degani qanotlik narsalar o'rtasida ham musobaqa o'ynash joiz degan joyini qo'shib qo'ydi lagambardorlikni e qarangda hozir halifa kaptarga qiziqadiku kaptarbozlikka ham hujjat chiqarib berdi hadis aytyapti lekin davomidan o'zini havo nafsini qo'shib qo'yyapti ana shutaktu aq degani haqni botilga aralashtirib haqni berkitmanglar hozirgacha shunday qiladi har qanday ahli ahvo hadis aytsa ham shuni oldiga yo oxiriga yo o'rtasiga o'zini rayini qo'shib ketadi ana shunday qilib qo'shib yubordi hadisga mana shunda e sen zo'r qildingku mana hujjat topib berding deganda endi mahdiy unga deb bu ishing uchun senga mukofot beraman degan ekanda endi boshqa muhaddislar indolmagan sababi in endi xalifa unga e'tiroz bildirishga qo'rqishgan kazzobga kazzobligini aytisholmaganda hech qaysi muhaddislar shunda xalifa xullas mahdiy o'n um ming dirham unga berishni buyurgan ekan o'n um ming beringlar unga degan yani ana shu hadisni aytib bergan uchun dedi haligi xursand bo'lib chiqib ketgan xalifaga haligi yedirib yubordim deb o'ylaganda hadisni lekin mahdiyham ko'chada qolgan odam bo'lmagan muhaddislar bilan yurgan ilmi bo'lgan oz moz uni yani ham ana shunda mahdiy aytgan ekan chiqib ketgandan keyin allohga qasam men bilaman g'iyos rasululloh salllohu alayhi vasallamga kazzoblik qilyapti degan yolg'on aytyapti hadisda unaqa joyi yo'q degan kaptar degan joyi yoki qush bilan musobaqa o'yin qilish joiz degan joyi lekin endi haligi aytganimizdek bu kazzoblarni ana shu pul bilan og'ziga urib turmasa bo'lmaydi ana shuning uchun bergan u u hadisni o'qiganiga bermagan uni ollohdan qo'rqmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tuhmat qilishdan qo'rqmagan hozir halifaga tuhmat qilishdan qo'rqadimi ertaga u chiqib halifaga ham tuhmat qilaveradi xalifa unday qildi halifa bunday qildi deb ana shuning uchun pul bilan ovozini o'chirib turganulari keyin shu zahoti kaptarlarni so'yib yuborishga buyurgan ekan qarang kaptarlarini yani an bu fazilat deyapmiz shuning uchun ham ma shundan keyin qaytib g'iyos degan odamni zikr qilmagan yani umuman og'ziga olmagan uni nomini umuman u odamni yaqiniga yulatmagan xullas mana bu yerda uni fazilati bor qarang mahdiyni sababi ana shu yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qilishiga shu odam sabab ya'ni shu mahdiyni kaptari sabab bo'lgani uchun kaptarlarini so'yib yuboryapti xuddiki sulaymon alayhissalom otlari u kishi bir muddat ollohni zikridan chalg'ib qolishlariga sabab bo'lganda otlarini so'yib yubordilarku shunga o'xshayaptida bu ham şey kaptarlarini so'yib uboryapti man to'g'ri endi farq bor sulaymon alayhissalomni otlari bilan kaptar o'rtasida ot jihodga tayyorlangan kaptar shunchaki lag'u nima bo'lganda ham baribir fazilat xalifa odam shunday qilishligi va rosofa masjidi qurgan masofa degan bir masjid ya'ni katta masjidlardan hijriy 159 yilda va masid haromni kengaytirgan uni bir yana islohotlaridan biri hijriy 167 yilda asli masid haromga qadar bo'lgan yo'llarni ham obod qilgan yo'llarda hovuz ya'ni basseynlar yo'l yani, yo'lakay mana avvalgi zamonda tuyalarda kelgan odamlar tuyalar otlar suv ichishligi uchun odamlar ham foydalanish uchun yo'l yo'lakay hovuzlar qurdirgan yani. mehmonxonalar choyxonalar shunga o'xshash ya'ni obodonchilik ishlari ko'p bo'lgan maxdini va abu yusuf rahmaullohni qozi qilgan hijriy bir yuz oltmish oltinchi yilda u kishi aytdik abu yusuf qozil qoi qozilar qozisi deyiladi abbosiylar davlatidagi bosh qozi bo'lganlar abu hanifa rahni shogirdi mahdiy xilofatida mahdiydan keyin o'g'li hodiy undan keyin harun roshid ana yani, shular xilofatida hammasida bu abu buloh qozilik qilganlar va hanafiy mazhabi shundan tarqalib qolgan dedik endi aytmoqchi bo'lganim bizda odamlar o'ylaydiku eng kuchlisi shu bo'lsa kerakda shu hanafiy mazhabi shuning uchun butun dunyoda aksari hanafiy deydi tarqalish kuchlilikka dalil emas biz aytdikku masalan ali roziyallohu anhu kuchlimidilar hamma jihatdan iymon ilm sahobalik yoki mo roziyallohu anhu kuchlimidila shaksiz shubhasiz ali roziyallohu ki anhu hamma jihatdan kuchli edilar nimaga u kishini xilofotlari tarqamay mo roziyllohu anuni tarqaib ketdi abdulloh zubey roziyallohu anhu kuchlimiedilar abdulmalik ibn marvon uni otasi marvon kuchlimiedi hamma jihatdan abdulloh zubey kuchli ki edilar nimaga u kishini xilofoti borgan sari torayib torayib yo'qolib ketdi abdumalik in marvonniki kengayib ketdi bunaqa narsa bilan o'lchanmaydi insonni ilmimi taqvosimi iymonimi hamma narsasi ya'ni uni onu... mazhabi tarqayotgani bilan yo'li tarqayotganligi bilan o'lchanmaydi aksi bo'ladi kerak bo'lsa ya'ni oxiratga nasibasi qolgan odamni bu dunyoda kerak bo'lsa narsasi tarqamaydi ham endi bu bilan men abu anf rah oxiratga qolmagan demoqchi emasman u kishi aksincha bo'ldi mana hayotliklarida umuman qozi bo'lmay mazhablari unaqangi butun dunyoga talqin qilinmay o'tib ketdilar qamoqlarda lekin allohni mukofoti vafotlaridan keyin tarqadi vafotdan keyin tarqaish bu mana ana shu aksiga dalil ya'ni kerak bo'lsa fazilatga ke dalil bo'ladi lekin baribir u eng kuchlisi bo'lgan degani emas abu hanifa ya'ni va shuningdek mahdini yana islohotlaridan biri zindiqlarni izidan tushdi va ularni hammasini yo'q qilib yubordi buni hozir o'tamiz ba'zi zindiqlar chiqqan bizni buxoro tomonlardan ilohlikni da'vo qilgan bir dajjollar chiqqan muqannad degan odamlar ilohman men degan o'sha zindiq deyiladi mana shular undan boshqa qancha firqalar ahli bidatlar qattiq kurashgan hammasiga o'zi ahli sunna mazhabi deydi bu mahdiy ya'ni va o'zidan keyin o'zining ikki farzandi muso alhodiy va horuni roshidni xalifa qilib ketgan valil ahd qilib ya'ni mana horun roshid qayerdan chiqdi mahdiyni bolasi bo'ladi xoruni roshid mashhur xalifa aytdikku abbosiylarni ichidagi umar ibn abdulazizi bu xorunu roshid umaviylar ichida mana umar ibn abdulaziz bo'lsalar eng kuchli xalifalari abbosiylar ichida eng kuchli xalifalardan biri mana shu xorun roshid bo'ladi hijriy bir yuz oltmishinchi yilda shunday o'g'illarini xalifalikka qo'yib ketgan ya'ni valiy ahd qilgan aslida unda vafot etmadi hijriy bir yuz oltmishinchi yildavali ahd qilib ketgan ya'ni birinchi hodiy musal hodiy undan keyin xorun ar roshid bu hodiy roshid mahdiy laqablar abbosiylar xalifalarini har birini laqabi bor laqab demaylik to'g'riroq aytsak tahallusi bor masalan bo. abu abbos birinchi xalifasini saffoh deyiladi uni ikki xil ma'nosini aytdik qon to'kuvchi va o'ta saxovatli degan ma'nosi bor ikkinchi xalifasi abu jafar al mansur deyiladi mansur degani deyil olloh tomonidan nusrat berilgan degani ismi emas uni tahallusi keyingi xalifasi uchinchisi mana muhammad ibn abdulla al mahdiy to'rtinchi halifasik mana muso al hodiy al hodiy ya'ni hidoyatlovchi ollohni izni bilan hidoyatga boshlovchi odamlar degani keyingisi harun ar roshid ar roshid harun roshid ar roshid deb nomlangani sababi roshid degani esxushlik degani rush hidoyatlik degani ya'ni harun roshid otasi mahdiyni xilofatida yani, otasi uni rumga jihodga jo'natadi xalifalarni o'sha zamonda fazlini qarang mana bolalarini jihoddan ayamagan o'g'li horin roshidni yosh yigitlik holatida rumga jihodga jo'natadi xorin roshid rum bilan jihod qilib katta g'alabalar qiladilar o'tamiz hali va keyin rumni tiz cho'ktirib rum bilan sulh qiladilar ulardan jizyalar olib g'animatlar olib asirlar olib sulh qilib shunday otasini oldiga qaytib kelganda buncha haligi aqllik ishlar qilganligini ko'rib otasi tomonidan uni arroshid deb nomlanadi horunni horun ar roshid ya'ni esxushlik yigit bu yosh holidan shuncha ishlar qilib keldi deb rashid deb nomlanadi shundan ho'p avval aslida bu mahdiydan ham avval isoni muso degan odam bor edi o'sha xalifa bo'lishi kerak edi to'g'rimi abu abbos saffohni vasiyati bilan abu abbos saffohdan keyin mansur mansurdan keyin iso ibn muso xalifa bo'lishi kerak edi mansur nima qildi iso ibn muso bilan til biriktirib ya'ni unga katta pullar berib boshqa berib o'g'li mahdiyni qilib ketdi sen mahdiydan keyin bo'lasan degan yani? lekin mahdiydan keyin ham bechora u iso ibn musoga nasib qilmadi xalifalik mahdiy uni ham chetlatib halifalikdan unham pullar berib sovg'a salomlar berib men o'g'illarimni xalifa qilay deb o'g'illarini xalifa qilib ketgan shu bilan keyin mana shu silola davom etdi ya'ni o'g'illari xorunroshid undan keyin uni bolalari endi mana hozir ayollar bobida kelar ekan o'shanda gapiramiz mahdiyni yana sifatlaridan biri axloqlari juda go'zal edi uni aytdik sababi o'sha mahdiy hadislarini juda qiziqib o'qigan u shuning uchun o'zini o'xshatishga harakat qilgan mahdiyga bu ayb emas inson ahli qayerga o'xshashga harakat qilishi garchi ulardek bo'lolmasa ham chunki nima yo'qotasiz deyilgan kim bir qavmga o'zini o'xshatsa o'shalardan bo'ladi faqat o'zizni endi mahdiyman deb davo qilib yubormasangiz bo'ldi o'xsatishni ayb joyi yo'q inson o'sha bir kimga o'zini ki o'xshatsa o'sha bilan birga bo'ladi inshaalloh qiyomatda deyildi mana ana shu jihatdan xulqlari unga yuqdi mana shu darajada samohat ya'ni kechirimlik yumshoq ko'ngil odam bo'lgan bir marta basraga borgan qarang endi hxalifa kelibdi degan hamma yoqda ovoza bo'ladi o'zi bular bag'dodda yashaganda iroqni bag'dod shahrida endi basraga ziyoratga borsa va xalifalar imom o'tib bergan odamlarga namozda namozda endi imom o'taman deb tursa bir arobi yugurib kelgan ya mominin mana yordamchilaringizga buyuring meni ozroq kutishsin men tahorat qilib olay ya'ni maazinlarinizga buyuring takbir aytib ybormasin deganda de. chunki men sizni orqangizdan namoz o'qishni bir niyat qilganman endi bir kelib qolibsiz basraga to'xtang shoshilmang namoz o'qib olay orqangizda degan aslida hozir prezidentlarga shunaqa deyilsa nima bo'ladi kim senga kechikib dedi deydida to'g'rimi ertaroq kelgin edi tahorat qil ulgurganingcha o'qi seni kutib o'tiradimi shuncha odam deyiladi prezidentlar emas oddiy jamoat kutmaydi bugun chollar qoshqovog'i uyilib ketadi masalan qarasangiz besh daqiqa agar birov kechikib qolsa imomni boshqami shunda mahdiy shunday mehrobda turgan joyida takbir aytmay to'xtab o'tirgan ekan arobiyga aytgan bo'l tahoratingni ol degan arobiy tahoratini olib kelgandan ki keyin endi mana keldi bo'ldi bo namozni boshlaymiz deb shunday namozi boshlab takbir aytib davom ettirgan ekan odamlar ana yani shu darajada axloqi go'zalligidan ajablangan mahdiyni odamlarni shunaqa qilib ko'nglini olaada g'uddayib olib men podshohman kerak bo'lsa dardingni xudoga ayt unaqa narsa bilan xalq boy beriladi shu nodon bugungi kundagi mana podshohlar o'sha xavfsizlik xizmatidagilar ana shularga shu narsaga achinasizda bechoralarga sen nima qilmoqchisan o'tirmoqchimisan o'sha kursingda kallangni ishlat o'tirmoqchi bo'lsang odamlarga yaxshi muomala qil kim bo'lsang ham sen qanaqangi katakon bo'lsang ham unaqangi odamlarni oyoq uchida ko'rsatish bilan davlat qurilmaydi mana hattoki amerika shunga o'xshagan boshqa davlatlarni prezidentlarini qarang ko'csha kuyda ketaveradi hamma bilan salomlashib ketaveradi jurnalistlar masalan shunday jig'iga tegadigan savollar beradi tichini tishiga qo'yib eshitadi ana shu savollarni bizda lekin oddiy bir tumanni hokimchasiga berib bo'lmaydi ana shunaqangi savolni kaltak qulb kaltak ko'tarib quvlab ketadi sizni ko'chadagi bir ahmoq bezoriga o'xshab boshliq odam unaqa bo'lmaydi hech qachon u bilan davlat qurilmaydi asabini yig'ishtirib olgan odam bo'ladi ana shunaqa Mahdi hijriy 159 yilda o'zini amakisini qiziga uylandi umma abdulla Solih ibn ali hmm. Solih ibn ali degan amakisini qiziga u abdullahga uylandi shuningdek madinada ruqaya bint Amr al usmoniyya degan usmon roziyallohu anhu zurriyotidan ya'ni bir qizga uylandi ya'ni ikkinchi xotini bo'lyapti endi bu va bir joriyasi bor edi hayzaran degan yamandan kelgan bo'lgan bu joriyasi arab bo'lgan arab joriyalaridan ya'ni shu joriyasini ozod qilib shunga ham uylangan ana shu hodiy bilan muso hodiy bilan harun ar roshidni onasi bo'ladi mana yuqorida shuni aytmoqchi edim va ana shu ayol bilan juda yam fitnalangan bu mahdiy fitnalangan degani ya'ni juda qattiq yaxshi ko'rgan shuni yomon ma'noda aytmayapti bu ya'ni shunga mukasidan ketgan bo'lgan degan ma'noda aytyapti ikkita qarang xur xotini bo'lib yamandan kelib qolgan bir joriyaga ishqi tushib ana shuni ozod qilib xotin qilib olgan shundan ikkita o'g'il ko'rdi shu ikkita o'g'li xalifa bo'ldi qarang tarixda unaqasi bo'lmagan cho'rini bolasi ikkita bolasi xalifa bo'lgani lekin olloh endi shu cho'riga nasib qilgani ani ikkita xotinga nasib qilmagani chunki bu cho'ri bo'lsada aslida bir taqdir taqozosi bilan kimlardir bir jangi boshqasi bilan cho'r bo'lib qolgan ayol asli juda yam aqlli zakovatli ayol bo'lgan islohotchi ayol va ulamolarni yaxshi ko'radigan ayol bo'lgan xalifani boshini aylantirib tegib o'lmagan unga u aksincha xalifa o'zi ana shu xuluqlari uchun unga boshi aylangan ulamolarni judayam o'ziga yaqin tutgan bu narsa ummatga foydasi tegdi harun roshid ulao ana shu sultonlar ichida ulamolarni eng hurmat qilgan ulamo sultonlardan abbosiylarni ichida xossatan qissalarni aytib berdiku ibn sammak degan odam kirib keladi harunu rashidni oldiga suv ichmoqchi bo'lganda to'xtang amiri mo'i deydi suvni agar bir qultum topilmay qolsa nimaigizni berardiz bir qultum suv uchun deydi yarim davlatimni berardim degan harun rashid kirgandan keyin chiqmay qolsachi keyin nimani berasiz degan qolgan yarmini berardim degan harun rashid yami momin ko'rdingizmi bir qultum suvga arzimaydi davlatsiz shuning uchun o'zida ketmang davlatda degan harun roshid ana shu nasihatini eshitib yig'lagan joyda soqollari ho'r bo'lib ketgancha yig'lagan bu katta xalifa odamga fazilat taqvosidan dalil uncha muncha bizga o'xshagan odamlarga aytsa masalan yig'lolmasligimiz mumkin bu narsani ta'sirlanib yig'lagani iymoni bo'lganidan dalil ulamolarga ana shunday eshikni ochib qo'ygan xorun roshid hattoki mana imom molik rahmatullohlarga kitob muvattoni dastur qilamiz davlatga degan xullas qayerdan kelib chiqqan demoqchiman shu ulamolarga eshik ochish onasidan o'tgan unga xoron roshidga xoron rashidni onasi ana shu hayzaron degan ayol joriyalikdan chiqqan ayol mahdiyni xotini aslida ana shu ulamolarni yaxshi ko'rib hurmat qilgan oylik chiqargan ulamolarga Uh, yo'llarni obod qilgan hajda mehmonxonalar qurgan katta islohotchi ayol bo'lgan ya'ni maslahat bergan ko'p narsalarda siyosiy narsalarda eri mahdiyga bu o'tadi mana umar ibn abdulaziz ham aytib bergandiku umar ibn abdulaziz umar ibn abdulaziz bo'lishiga sabab uni onasi boshqa qancha umaviylar bor edi unaqa birontasidan unaqa farzand chiqmadi onasini qayerdan chiqib kelganligini aytgandiku ediku umar roziyallohu anhuni zurriyotidan ya'ni o'g'illarini nimasidan qizlaridan bo'ladi va mahdiy xilofatining oxirlarida o'g'li rashidni hodiydan birinchilikka qo'ymoqchi bo'ldi xalifalikda ya'ni asli birinchi hodiy muso hodiy keyin harun ar rashidni qilgandiku aliah endi aksini qilmoqchi bo'lgan sababi aytdik horun rashid ana shunaqangi jihodlardan bo'shamagan kofirlar rumliklarga ko'p siyosiy ishlarda ham yaxshi ishlar qilgani uchun o'g'lini oldinga o'tkazmoqchi bo'lgan mana bu o'g'illariga ham adolatli bo'lganidan dalil ular birinchi o'g'lim birinchi o'g'lim bo'lib ketavermagan har doimhom qaysi o'g'li yaxshi xizmat qilsa dinga ummatga ana shuni oldinga qo'yyapti o'g'li hodiy jurjon mintaqasida edi o'sha vaqtlarda o'g'lini chaqirtirdi kel bolam deganda men senga xalifalikni vasiyat qilgandim sendan olib birinchi uh, roshidga bermoqchiman deganda o'g'li kelmagan endi aram qilgan bo'lsa kerakda endi o'g'liga ham keyin o'zi borgan o'g'lini oldiga va o'sha mosabzon degan joyga yetgan paytida lekin vafot etib qolgan hijriy yigirma ikkinchi hijriy bir yuz oltmish to'qqizinchi yilda muharram oyining yigirma ikkinchisida vafot etgan ho'p uh, endi shunday qilib ya'ni nasib qilmadi xorunrashidga birinchisi xalifa bo'lish o'sha muso hodiy bo'lgan birinchi uh, bu otasini chaqirganiga javob qilmadi otasi o'zini oldiga borayotgan paytda yo'lda vafot etdi ya'ni vafotini sababi har xil gaplar aytilgan hozir ekan mana shunday qilib mahdiyning xilofati o'n yil davom etgan o'n yilu bir yarim oy juda uzoq muddat bu o'limi sababida har xil gaplar bor ba'zila aytadi joriyalarni biri tomonidan xato yo'l bilan zaharlab qo'yilgan deydi xato yo'l bilan zaharlash degani joriyalarni rashkidan o'lgan bu deyiladi de. bir joriyasi boshqa joriyasiga rashk qilib unga zahar bermoqchi bo'lgan endi joriyalar ham hammasi xalifa uni oldiga kelishini xohlaganda va mansur boshqa bir joriyaga ko'proq borsa oldiga yoki o'ziga yaqin tutsa boshqa bir joriyani rashki kelib undan narigi joriyani zaharlayman deb ovqatiga zahar solib bergan u joriyani uyiga mahdiy borib ovqatdan yeb xato yo'l bilan mana qarang mahdiyni o'zi zaharlanib qolgan ana shu aytiladidakim bir narsani vaqti soatidan avval shoshilsa undan mahrum qilib jazolanadi menga bo'lsin degandi joriya xalifani unga ham bo'lmadi narigisiga ham bo'lmadi a hammasi mahrum bo'ldi bir yo'la bu bir sabab deyiladi o'limiga yana bir sababi e, beli singan deyiladi bir buzuq uyni atrofidan o'tayotganda o'sha yerda ustiga yiqilib ketgan bir yog'och deyiladi ba'zi rivoyatlarda aytiladi bir kiyik ohuni ko'rib qolgan xalifalar o'sha zamonlarda ovga qiziqqan ohuni ketidan quvlab ketayotgan paytida bir buzuq uyni yog'och yiqilib ketib belidan tushib o'sha jarohatlanib shu bilan vafot etgan deyiladi ehtimol ikkalasi sabab bo'lgan bo'lishi ham mumkin ya'ni joriyani zahari ham keyin u ustiga ustak bo'lib mana ustiga yog'och yiqilib ketganligi ham sabab bo'lib shu bilan vafot etgan ya'ni mahdiy endi mana bu umumiy tarjima holi bo'ldi mahdiyni uni g'azotlari haqida endi mahdiy xilofatga o'tirgan kunidan birinchi qilgan ishi abbos ibn muhammadni katta askar bilan rumga jo'natdi shuningdek bir guruh askarlarni hindistonga jo'natdi jihod ya'ni va tinimsiz rum diyorlariga o'zi ham yurib turardi yozgi janglar uzilmasdi rum diyorlaridan chegaralardan tinimsiz rumga hujum bo'lardi va rum yerlariga tinimsiz g'azot bo'lardi to'g'ri katta katta ft shaharlarni islom diyoriga qo'shish masalan umaviylar zamonidagidek bunaqa narsalar sodir bo'lmadi lekin g'animatlar va yurish jihodlar kofirlarga shikast yetkazishlar bular tinimsiz bo'lib turadi asrlar asirlar adadi juda judayam ko'paydi rumliklardan musulmonlar asirlari bilan asir ayirbosh qilishgan musulmonlar ham rumga jihod qilganda ko'p asir tushib qolganlari bo'ladida endi o'shalar bilan asir ayirbosh ya'ni chegaralar musulmonlar chegaralari o'sha atroflarda turus tog'lari atrofi deydi turus tog'laridan o'rta yer dengizini sohillariga qadar musulmonlar chegaralari edi shimol sharqiy tomondan rum yerlariga qadar turus tog'lari turkiya hududida hozirgi ya'ni o'sha turkiya hududidagi mana shu turus tog'lariga sharqiy tomonlari uni musulmonlarniki bo'lgan uni g'arbiy tomonlari rumliklarniki bo'lgan ikki tomon ham bir biriga ana shu tog'dan oshib o'tib tinimsiz g'azo qilib turgan gohida musulmonlar kofirlarga kofirlar musulmonlarga chegara bo'lganda xullas shuningdek abbosiylar qo'mondonlaridan hasan ibn qohtaba degan kishi ko'p o'tyapmiz bu shaxsiyat haqida katta qo'mondonlardan bo'lgan abbosi shu kishi hijriy bir yuz oltmish ikkinchi yilda rum diyorlariga kirib bordi g'azot qilib va katta g'alabalar qildi undan keyin ham futuhotlar ko'p bo'ldi xalifa mahdiyni o'g'li horun ar roshid o'sha yoshlik holatida amir bo'lgan u qo'mondon ya'ni otasi xalifaligida tinimsiz rumga g'azot qilardi xuroson diyorlaridan bir askarlar to'dalab o'zi bilan ibn barmak degan kishilarni ham olib rumliklarga g'azot qilardi dushmanlarga katta zararlar berdi shundan keyin islom davlatini yarmiga otasi uni voliy qilib qo'ygan xorinroshedni yarmi ambor mintaqasidan ispaniyagacha bo'lgan joyga hayitan olib qarang dunyoni yarmi degani bu islom davlati o'sha vaqtlarda u xitoydan fransiyagacha edi xitoydan fransiyagacha qarang hop andalus to'g'ri ummaviylarniki edi lekin musulmonlarniki nima bo'lganda ham abbosiylarni xilofati o'sha xitoydan tortib andalusgacha edi ya'ni ambor ana shu davlatni de o'rtasi ambor iroq diyorlarida shu ambordan tortib g'arbiy tomon uyog'i mana shom yurtlari bo'ladi turkiya hududlari misr afrika davlatlari hammasini andalosgacha o'g'li horun rashid topshirib qo'ygan bu shunchaki o'g'illigi uchun emas bolalari ko'p eda uni lekin horun rashid jihoddan bo'shamagan xalifani bolasi bo'lsada ana yani, shu uchun ham bu islohotlar uchun jonkuyarligi uchun o'g'liga berib qo'ygan mana hali o'tamiz biz usmoniylar davlatida ham xuddi shunday bo'lgan usmoniylar davlatida ham o'sha tiklanishligida ertoul g'oziy o'zini o'g'li o'sha usmonga katta mintaqalarni topshirib qo'ygan hayotligidayoq boshqa farzandlari ko'p bo'lgan uni ham sababi u jihoddan bo'shamagan u ham xalifalar bo'ladimi o'sha zamonlarda mana sultonlar hammasi bilganda ana shu iymon bo'lgan ularda insonni izzati dunyo oxiratda jihod bilan bo'ladi uni asrab avaylab bolalarini push pushlash bilan bo'lmaydi hech qachon shuning uchun ham tarixda ularni g'oziy deb nomlanadi va abdul kabir ibn abdul hamid ibn abdurahmon ibn zayd ibn xottob ham ham abbosiylar qo'mondonlaridan katta askarlar bilan rum diyorlariga kirib bordi hijriy bir yuz oltmish to'rtinchi yillarda ko'p g'animatlar oldi rumliklardan juda ko'plarini askarlarini asir oldi oradan bir yil o'tib xorin roshid yana yurish qildi marmara dengizini sohillarigacha yetib bordi marmara dengizini bilamiz turkiyada mana ana shu marmara dengizini yaqinlarigacha yetib bordi va o'sha vaqtlarda rom imperatori ayol kishi edi ag'usto degan ayol lion degan bir odamni xotini ya'ni o'sha rumni kattalaridan endi bu ayol kishi imperator bo'lgan o'sha vaqtlarda rumga endi asli rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hadislari bo deganlar ishlariga ayolni bosh qilgan qavm hech qachon baraka topmaydi mana bu yerda hozir rumliklarga ham erkak qolmay ayol kishi bosh bo'lib qolganda endi bir vaqt zoti kelib o'sha bilan sulh qilgan mana xorun roshid katta jihodlardan keyin bu o'zidan o'zi emas ular sulh taklif qilgan ana shu a'usto degan ayol xorun roshidga abbosiylarga sulh taklif qilgan jizya berish katta katta yordamlar musulmonlar askarlariga oziq ovqatlar berib turish evosiga ana yani bu dalilki rum qay darajada zaiflashib ketgan o'sha vaqtlarda aks holda ular o'zidan o'zi jizya taklif qilmasdi musulmonlarga ya'ni sulh taklif qilmas edi sulh ikki yil davom etgan so'ngra romliklar ozroq kuchayib olib o'zlari buzgan sulhni bu ma'lum har qachon kofir zoti musulmon bilan sulh tuzsa shuni maqsad qiladi kuchayib olishlikni ya'ni zaiflashib ketgan bo'ladi kuch qolmaganda sulh taklif qilib qoladi lekin musulmonlar shunga qaramasdan uni o'rnida qabul qilishlik sulhni yomon joyi yo'q sabab kofirlar kuchayguncha biz ham kuchayamiz qachon sulh qabul qilish xato bo'ladi sulhni qabul qilib olib keyin xotirjam bo'lish ya'ni bo'ldi kofirlar biz bilan sulh tuzdi deb o'tirish kuchaymasdan musulmon odam sulh qilgandan kuchaytirish kerak davatni ham qurol yarog'ni ham islohtni ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham qurash bilan sulh qilganlarda qarab o'tiravermaganlr birdaniga da'vatni kuchaytirganlar katta katta podshohlarga hiron qilgan mana forsga maktub yozganlar hamma yoqda da'vatchilar tarqatganlar sulhdan keyin ish boshlanadi ya'ni kofirlar uzoqqa bormaydi sulhni yani buzadi xalifalar ham buni bilgan ikki yil chidab turdi rum sulhga keyin o'zlari sulhni buzgan bugaigi kuchayib olganligidan dalil hijriy bir yuz oltmish sakkizinchi yillarda sulhni buzdilar ya'ni musulmonlar yani diyorlariga hujum qilishgan keyin jazira mintaqasi ya'ni o'sha firot daryosi bo'yi mintaqasi voliyi yazid ibn batr ibnl battol rumliklarga u ham hujum qildi ko'p g'animatlar olib g'alaba qildi ya'ni rumliklarni adabini berib kelgan sultni buzganligi uchun gen. ho'p endi harakatlar mahdiyi xilofotda bo'lgan harakatlar degani ya'ni qo'zg'olonlar ichki nizolar mahdiyni otasi mansur o'g'liga vaziyatni tinchitib berib ketgandi hmm. va bo'yinlarni bo'ysundirib berib ketdi mana alaviylarni bo'ysundirib berib ketdi ummaviylarni bo'ysundirib ketdi shuning uchun ham mahdini xilofatida deyarlik bir keng ko'lamda katta harakatlar ichki nizolar sodir bo'lmadi deyarli va uni raqiblari hech qo'zg'olonlar qilmadi raqiblari ikkita edi asosan birinchisi toliblar ikkinchisi ummaviylar edi kimligini <imleyiciline> bilamiz toliblar kim toliblar degani ahli baytga xalifalikni talab qiluvchilar toliblar deyiladi e, o'shalarni o'shalar ana an mansuri zamonida chiqdi o'tdik mana muhammad ibn abdulla al hasaniy ibn abdulla al hasaniy ikkalasini e, ham o'ldirib yubordi ularni qavm qarindoshini qamab tashladi xalifa mansur shuning uchun ham endi ular boshqa bosh ko'tarmadi keyin mahdina zamonida mahdiy chunki ularga boshqa siyosat qo'llagan otasida qattiq qo'l bo'lmagan aytdik ularni hammasini tiriklarini qamoqxonalardan chiqarib olgan ularga katta oyliklar chiqargan ularni ko'nglini ovlagan mansablar bergan ular shuning uchun unchalik qo'zg'olon qilmagan mahdiyga qarshi o'zi bu sohada mahdiy haqiqatdan islohotchi ya'ni odamlarga pul bilan ularni yo'ldan ya'ni o'zini yo'liga yurg'izishlikka shunda haqiqiy islohotchi deyiladi hattoki qarang kasalliklar tarqamasligi uchun shu darajada endi odamlarni o'ylaganda kasallarga ko'chalarda tilamchilik qilib yurmasligi uchun oylik ajratib bergan masalan mahovlar mohov kishilar ular bir ish qil olmaydiku odamlar ularni hech qaysisini ishga olmagan mahovlarni shuning uchun mahovlar odatda tilamchilik qilib yurgan ko'chalarda halifa mahdiy ana shular tilamchilik qilib yurib hamma yoqqa mahovini tarqatib yurmasin deb ularni o'ziga bir qishloq joylar qilib berib shahar joylar mahovxona deyiladiku shunga o'xshagan ana shunaqa joylar qilib berib davolanish uchun doktorxonalar ularga oylik chiqarib bergan hammasiga ko'chada yurmanglar odamlardan qo'liglarda tutib o'zinglarni ham jirkantirib o'zinglarni ham xorlab tilamchilik qilib yurmanglar degan mahovlarga oylik chiqarib bergan bu sog'liq tomondan ham odamlarni katta islohot qilganligidanda endi judayam oz miqdorda shunaqangi ichkarida ba'zi qo'zg'olonlar bo'lib turardi shu jumladan masalan yusuf ibn ibrohim degan odam chiqdi barm deyiladi buni xurosondan chiqqan hijriy bir yuz oltmishinchi yilda qo'zg'olon qilib chiqqan u ham o'sha ba'zi ya'ni ahli baytga da'vo qilib yazid ibn mazid degan kishi unga yurish qildi uni asir olgan va halifa mahdiyga jo'natdi katta yordamchilar bilan qo'shib oxiri ular hammasi o'ldirildi ya'ni deyarli bir katta qo'zg'olon bo'lmadi kichkinagina bir harakat u to'qlikka sho'xlik degandek yani endi lekin bir katta harakatlardan biri aytishga arzigulik yuqorida ishora qilganimiz bir zindiq muqanna degan odam chiqqan muqanna aslida niqoblangan degani u niqoblangan niqoblik ritsar degan u <laughs> odam juda judayam xunuk odam bo'lgan badbashara bir ko'zlari g'ilay deyilgan yuzlari juda yam xunuk u ana shu xunukligini berkitish uchun yuziga temirdan niqob taqib yurar yurarkan har doim ikkita ko'zini ochib olar ekan faqat ko'zi ham g'ilayligini berkitish uchun ko'ziga parda tashlab olar ekan xuddiki mana ayollar niqobda tur tashlab olgandek ko'ziga ollohni bir sunnatini qarangki kimiki agar o'sha o'zini haddini bilmasa olloh shuni badbashara qilib qo'yadi ajib bu misol uchun qiyomatdan avval chiqadigan dajjolni ham shuning uchun ham mana badbashara deyilgan bitta ko'zi g'ilay bitta ko'zi uzum donasidek bo'rtib yotgan bo'ladi deyilgan olloh odamzotga hech uzr qoldirmagan kim o'zini haddini bilmasa yani ana shuni shunaqangi bir maxluq sifat qilib qo'yadi yana o'tdi o'zimizni mana hozir zamonamizda endi ichida nima bilan o'tdi olloh biladi kiprigini qimillatishdan boshqa narsaga yaramay qolgandi stivin hoking degan odam ana shu odam ham iloh yo'q men koinotni hammyog'ini kuzatib chiqyapman unday bunday degan gaplarni gapirib o'lib ketdi kiprigidan boshqa joyini qimillatolmaydigan qilib qo'ydi oxiri olloh uni basharasini qarang og'zi qiyshayib og'zidan sulagi oqib yotadi olloh yo'q deb mana men bildim hamma yoqda koinotni ko'rib chiqdim degan daho degan odam fizikman degan odam yani bu odam ham shunday bo'lgan demoqchiman muqannad degani ana shu niqoblangan degani juda badbashar odam bo'lgan ilohlikni davo qilgan o'zimizdan chiqqan bu maruf qishloqlaridan chiqqan aslida turkmanistondan xuroson viloyatlaridan lekin keyinchalik faoliyatini buxoro atrofida qilgan u sugdyo buxoro sug'ddiyorlari ana shular atrofida nima e, qilgan faoliyat olib borgan bizni millatlarda haligacha ana shunaqangi narsa shuning uchun ham qolib ketganyani kim bir odam chiqib bir maynavotchilikka chaqirsa odamlar ergashib ishonaveradi shu narsaga bu murtatlar ana shu zindiqlar bizni mintaqalar buxoro mintaqalarida odamlar ana shunaqangi narsalarga qiziqishdan foydalangan afsona xurofotlarga haligacha chiqib yotdiku masalan qarang o'zga sayyoradan keldi bittasi meni olib ketishdi unday qildi bunday qildi dey desa odamlar eshitib yotibdi shuni qarang hozir yigirma birinchi asrda yashayapmiz bo'lmasam yana biri chiqib payg'ambarman desa hamma eshitib bir yotibdi biri chiqib men hamma narsani davolayman desa bir tabiblar chiqdi mana qarang kusuf qilib hammani belini silab bir narsa qilib yuborsa odamlar navbat turib shunga borib davolanyapti bizni millatlar ana shunaqa nimagadir judayam xurofotga o'ch yigirma birinchi asrda yashasa ham dinni xurofot deydida o'zi xirofotga o'ch qadimdan shunaqa bo'lgan mana bu odam chiqib nima degan qarang bu o'zini ismi ato bo'lgan ruhlar ko'chib yurishligini iddao qilgan ya'ni haligi hindlarda bor aqida bu otam kapalakka aylanib keldi bobom boyog'liga aylanib keldi degan narsalar haligacha bizda bor shunaqa aqida uyga kelib kapalak qo'nsa odam keldi shekilli deydi ashulalar aytishardi otamni ekan kafalak deb xullas ana shu tanosuful arvoh aqidasini ko'tarib chiqqan bu ruhlar ko'chishlik aqidasini endi lekin shu darajada xunuk suratda chiqardiki bu olloh aslida odam alayhissalom suratida ko'ringan yani. odam ota bizni bobomiz asli olloh o'sha degan shuning uchun ham maloikalarni unga sajda qilish deb buyurgan olloh degan o'zi chunki ollohni degan demak qarang bu odam ato degan gaplarni eshitgan islomdan olloh unga sajda qilishga buyurganini eshitgan islomdan xabari bor bu islomni inkor qilib chiqmagan u payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni nubvatini inkor qilib chiqmagan balki haqiqatdan musulmonman deb chiqqan ham lekin ana shuni zindiq deyiladi yani. islomni iddo qilib lekin islomni buzadigan odamlar va shu şu, endi shubhani qarangda olloh bir odamga sajda qilmagani uchun iblisni o'zini rahmatidan haydarmidi degan odamlarga qarang olloh iblisni o'zini rahmatidan haydaganligi dalilki iblis odamgagina sajda qilmagani uchun emas iblis ollohga sajda qilmagan shu uchun ham olloh uni keyin rahmatidan haydagan ana shu odam o'sha şey olloh bo'lgan degan kim qayerdai ana shunaqangi xurofotni ko'tarib chiqdi bu odam endi buni nima zarari bor mayli deysiz asli shirk lekin zarar davomini qarang keyin aytganki ho'p odamga ollohni ruhi kiribdi odamdan kimga o'tgan keyin odamdan nuhga o'tgan degan keyin olloh nuh suratida dunyoga keldi degan keyin va hokazo ana shu payg'ambarlarni suratiga o'tib kelaverdi birma bir oxiri muhammad alayhissalom suratiga o'tdi olloh degan payg'ambarimizni yaxshi ko'rgan o'zicha u ham davosi bo'yicha ya'ni muhammad alayhissaom muhammad alayhissalomdan keyin abu bakr suratiga kirdi degan undan keyin umar undan keyin usmon undan keyin ali suratiga kirdi degan alidan keyin o'g'li hasan suratiga kirdi yoki o'g'li muhammad ibn hanafiy suratiga kirdi degan alidan keyin shunday qilib o'tib o'tib kelib oxiri kim suratiga kiribdi olloh abu muslim ul xirosoniy suratiga kirdi keyin degan endi qarang o'lib ketgan abu muslim muxrosoniy borku abbosiylar sarkardasi ana shuni olloh deyapti shuni sur'atiga kirgan olloh degan va keyin abu muslim ketgandan o'lgandan keyin oxiri endi meni suratimga kirdi olloh degan davomini ko'ryapsizmi mana qarang ana shuni aytadida hao nafs deb odam agar yana chiqib fazilatni iddao qilsa hech kim uni odam hisoblamasligini bilsa ozroq aqli bo'lsa o'zigina chiqib fazilatni iddo qilmaydi tepadan boshqalarga fazilatni tan olib kelib endi o'shalarni davomchisi menman deydi hozir shunaqa deyapti bu mana abu muslimga o'tibdi olloh payg'ambarman desa ham endi bu odam bir sal tushunarli bo'lardi deysiz payg'ambarman desaam yo'q yani. ollohman men deyapti qarang olloh meni ichimda hozir degan men ollohman sizlarga so, endi men keldim mana men degan endi shu joyda qarang ho'p sen aytayotgan gap to'g'ri ham deylik sen, ta sen manan, adamdan, ki, uttu, tan olyapsan mana odamdan nuhga o'tdi nuhdan unga bunga muhammad alayhissalomga oxiri al alay shularni birontasi senga o'xshab o'zini olloh deganmidi agar shunday bo'lsa ham s seni aytayotgan gaplaring to'g'ri bo'lsa ham ya'ni yo'q deydi to'g'rimi a unda sen nimaga chiqyapsan nimaga ertaroq aytmading nimaga bugun endi sen senga nasib qildi shuni aytish olloh o'zini shunchaki shuncha fazilatli zotlarni ichida bo'lgan paytida fosh qilmasdan endi seni bir g'ilay odam bo'lgan bu o'zi badbasha seni ko'rinishingda o'zini fosh qildim olloh men inson ko'rinishidai yuraman dedimi olloh bu odamlar ana shu narsalarni o'ylamaydida ergashib ketavergan katta jamoatlar ergashgan ana shu gapiga unga ya, yo'g'e deb ajablanishligingiz mumkin mana hozir qarang aytyapmizku bir odam chiqib odamlarga hech narsa qilgani yo'q hammani peshonasiga qo'lini qo'yib qo'yib beliga qo'lini qo'yib ko'rib jigar u yoqqa beryapti o'pka bu yoqqa beryapti deb aldab yotibdi na bir qo'lida bir texnologiyasi bor asbob anjomi na bir qo'lida dori darmoni bor hech narsasi yo'q hammaga bir xil gap gapirib yotibdi aldab yotibdi oshiqchasiga odamlar ishonyaptiku odamlar shunga mana qarang navbat turib boryaptiku odamlar e borma desa ham boryapti e foydasi bo'ladi deydi odamlar ana shunaqa bizda nimagadir buxoroga borib olganda ana shu odam ham muqannad degan odam o'zi bir g'ilay odamlarga yuzini ko'rsata olmaydigan odam bo'lgan o'zi uyalgandan badbashara hammani aldab ana shunaqa qilib men ollohman deb odamlar unga sajda qilgan yordam so'ragan farzand so'ragan baxtimni no ochib bering degan bizni millatlar ana shunaqa narsaga o'ch xurofotga bu hissiyotchanligidan bizni millatlarni ya'ni bu odam aytyapti o'zi g'ila edi man ko'rinishi bir judayam qabih odam edi shung uchun o'ziga tilladan yuz yasab olgan u ya'ni xunuk yuzini badbashara yuzini berkitishlik uchun o'ziga maska yasab olganda muqanna degani o'zi maskalik degani va de, hijriy bir yuz oltmish birinchi yilda chiqdi mana shu mahdiyni xilofatida ya'ni mahdiy unga bir qancha qo'mondonlar bilan askarlar jo'natdi so'ngra yana alohida bir bo'linma tarzda saidul Sa xuroshini jo'natdi muqanna kash shahrini qal'alaridan biriga berkinib olgan bu kash shahri buxoro atrofidagi shaharlardan o'sha yerda qal'alar bo'lgan qadimda buxoro qal'alari o'sha yerga berkinib olgan o'ziga ovqatlarni yig'ib olgan qarang iloh bo'lsa nimaga qochib ketyapti iloh urusholmaydimi bir mahdiy jo'natgan askar bilan qal'aga berkinib taomlarni yig'ib olgan qal'ani mustahkam qilib himoyalab oldi qamal qattiq bo'lgandan keyin o'lishini bilganda mag'lub bo'lishligini his qilib zahar ichgan o'zini ham ahli oilalariga ham hammasiga zahar ichib o'lgan sharmandalikdan qo'rqqanda qarang oxiri hozir qo'lga tushsa qatil bo'lib sharmanda bo'lishidan abbosiylar ularuni nima qilishligini bilganda bir rivoyatlarda keladi qarang o'lganda ham odamzodni adashtirib ketishlik niyatini qarangda shaytonga aylanib qolganligidan buni katta bir qozonga olov yoqtirgan o't qo'ygan tagiga unga qarasaqich yog' ana yani shunaqa narsalarni solib kislota shunga o'xshagan narsalarni qaynatgan qozonga solib keyin zahar ichib o'zini o'ldirganda keyin o'zini o'ldirib atrofidagilarga ana shu o'zini ham uni yonidagilarini ham hammasini shu qozonga tashlab yuborishni buyurgan o'ligini yo'q bo'lib ketay meni o'ligim degan sababi odamlarni o'lgandan keyin ham adashtirish maqsadi haqiqatdan buni bu ahmoqona rejasi ba'zi shu shayton o'zi yo'ldan urgan odamlarga ish bergan uni atbolari ko'rdinglarmi mana shu ollohini yo'qolib qoldi mana o'ligi ham degan chunki haligi qozonga tashlab yuborgandan keyin erib yo'q bo'lib ketgan kislotadan suyagi ham chiqmagan qozondan deyilgan ana shu o'lganda ham odamlarni yo'ldan urib ketish niyatida qilgan shu ishni qarang men ollohman degan hozir ko'rasizlar men o'ligimni ham topolmaysizlar degan xuddiki mana iso alayhissalom osmonga chiqib ketdilar yo'qolib qoldilar shuning uchun xristianlar sig'inib yotadiku mana ba'zilar o'lgan ba'zilar o'lmagan osmonga chiqib ketgan deb sig'inadi shunday qilib xullas unga o'ligiga ham keyin fitnalanib odamlar ana yo'qolib qoldi o'ligi ham topilmadi deb sig'inganga bizdagi ko'p anavi paloncha otalar ana shunaqalar bo'lib chiqadi aksari ya'ni odamlar ziyoratgoh qilib oladigan borib madad so'raydigan otalar ko'plari ana shunga o'xshagan mushavilar ya'ni firibgar dajjollarni qabri u palonchi ota palonchi ota deb sig'inib yotishadi shunday qilib hijriy bir yuz oltmish uchinchi yilda o'ldirildi bu odamni muqonnani shundan keyin ana mahdiy ulamolarga buyurgan odamlardan ana shunaqangi xurofotlardan saviyasini ko'tarish uchun kitoblar yozish odamlarga aqida ilmlarini o'rgatish jadal ilmlarini o'rgatish shu narsalarni buyurgan mana shu xalifa shuningdek yana bir odam abdusalom ibn hoshimul yashkuriy degani chiqdi jazira mintaqasidan ya'ni furot yani shom yurtlaridan uni ham ishi kuchaydi va mahdiyni bir qancha askarlari qo'mondonlarini yengdi oxiri unga shabib ibn voj al marvoziy degan mahdiyni qo'mondoni yo'lga chiqdi lekin u ham mag'lub bo'ldi keyin shabibga yordam keldi shabibga yordam kelgandan keyin yuqoridagi qo'zg'olonchi abdusalom ibn hoshim hoshiml yashkuriy qiynislin tomonga qarab qochdi shabib uni ortidan quvladi oxiri uni o'ldirdi shabib ya'ni bu qo'zg'olonchi abdusalomni hijriy bir yuz ellik ikkinchi yilda abdusalom kim o'zi bu nima istagida chiqqan desangiz bu havorij safariy havorijlardan bu safariylarai shuningdek yani. to'rtinchi yana bir qo'zg'olonchi dihya ibn musab ibn al isba ibn abdul aziz ibn marvon ibnn hakam ummaviylardan bu marvon hakamni zurriyotidan mana bu ham qo'zg'olon qilib chiqdi tabiiyki bu ummaviylar foydasiga qo'zg'olon qiladi hijriy bir yuz oltmish beshinchi yilda chiqdi bu odam va soid mintaqalariga g'alaba qilib egallab oldi misrda mana said shahri borku o'sha yerlarni egallab oldi abbosiylar qo'lidan uzoqroq joy bo'lganligi uchun o'sha yerlardan chiqyaptida bular va abbosiylarni nufuzi tugay deb qoldi hatto said mintaqalarida shu umaviyni dastidan keyin xalifa mana shunda misr voliysiga jahli chiqdi ya'ni sen nimaga qaramay yuribsan shuncha paytdan beri kuchayib ketyapti mana bu umaviylar deganda misr voliysi o'sha vaqtlarda muso abib robiy al ami degan kishi edi unga g'azab qildida hijr bir yuz oltmish yettinchi yilda tushib ketib qolibman misr voliysi ibrohim solih edi ibrohim ibn solih solihialil abbosiy bu o'sha şey xalifa mansurni o'zini amakilarini bolalaridan shuni olib tashladi xullas misr voliyligidan sen eplolmayapsanmi mini degan o'rniga muso ibni robiyani qo'ydi muso ibn muso abn robiy hijriy bir yuz oltmish yettinchi yilda lekin u ham hech narsa qilolmadi ummoviylarni qarshisida bu dehiyani yo'qotolmadi qo'zg'olonini va mahalliy xalqqi qattiqqo'llik qilib alamini odamlardan olgan yani. sizlar qilyapsizlar deganda ya'ni ana shu ummaviylarga sizlar yordam beryapsizlar ular qo'zg'alishiga deb mahalliy xalqni jahlini chiqargan keyin uni askarlari o'zini ushlab uni o'sha qo'zg'olonchilarga topshirgan mana senga yani, deb ko'ryapsizmi mana noto'g'ri siyosat qanaqangi yomon oqibatlarga olib keladi xalqni qiynash bugungi kunda mana kallasi yo'q ana shu bugun o'tirgan mana bu xavfsizliklar ana shular şu, shuni tushunmaydi sizlar o'sha yomonlayotgan odamlarga odamlar qo'shilishigagina sabab bo'ladi xolos bunaqangi ahmoqqona siyosat hech qachon foyda qilmaydi mana buni aytdikku otang qilolmay o'lib ketdi bu siyosatni odamlarni qiynab vahobiylarga qo'shilma deb hammani vahobiy qildi o'zlari tan olyapti shu narsani mana davlat boshliqlari ham bu shunaqa bo'lgan hozir mana abbosiylar ba'zi hokimlar misrda odamlarni qiynagan sizlar umaviylarga qo'shilyapsizlar deb odamlar nima qildi shunday joniga teggandan keyin ana shu amirni ushlab umuviylarga topshirib yuborgan uni ushlab o'ldirishgan umaviylar keyin amirni yangi amir keldi keyin ki, misrga abbosiylar tomonidan husam ibn amir al magofiriy degan u ham hech muvaffaqiyat qozona olmadi yuqoridagi ummaviy dehiyani qarshisida va qo'zg'olonlar davom etdi hattoki mana mahdiyni zamonidan keyin hodiy xilofoti uni o'g'li mahdiyni o'shani zamonigacha yenga misrda mana shu umaviylar qo'zg'lonlri nima bo'ldi sababi buni yengolmayotganligini noto'g'ri siyosat bo'ldi ya'ni odamlarni nafratlantirib tashladi abbosiylar ba'zi hokimlari abbosiylardan odamlarni nafratlantirib ularga zulm qilib qo'ydi odamlar keyin mana o'sha qo'zg'olonchilarga qo'shilib ketdi ular qolib abbosiylar qolib yani. endi ba'zi haorijlar hodisalari haqida keltirilar ekan havorijlarni ikkita davlati bor degandik biz aytdik safariylar davlati va iboziylar davlati bir yuz o'ttiz bir yuz qirq yildan davom etgan bu davlatlar tabiiyki mansurni xilofotida boshlangan bo'lsa ularni davlati mansurdan keyin o'g'li mahdiyni xilofotida ham davom etgan xavorijlar mintaqalari davlatlari sijilmassa degan mag'ribni bir burchagidagi shahar bumas o'sha yerda havorijlar davlati bor edi hijriy bir yuz oltmish sakkizinchi yillarda abu qosim as samku degan havorij boshi bu vafot etdi u o'rniga o'g'li qoldi ilyos xovorijlarni aqidasiga xilof o'laroq o'zini o'g'lini qoldirib ketdi u ham xorijlarda bolaga qoldirish mumkin emasda aslida islomda ham yo'q bolaga qoldirish lekin u uchun qarshi chiqilmaydi xalifaga bolasiga qoldirsa o'g'li ilyos uni o'rniga qoldi xullas buni abul vazir deb nomlanardi o'g'lini otasini siyratida davom de etdi u ham ya'ni qoyravon voliylari abbosiylar tomonidan qo'yilgan voliylar bilan sulh tuzgandi uni otasi yuqoridagi abul qosim samku o'sha e, siyosatdan davom ettirdi Oğlayam, bila, düzüb, deme, tarzda, ettik. bu o'g'li ham abbosiylar bilan sulh tuzib sen menga indama men senga indamayman tarzida ikkalasi davom etgan bu aytdik havorijlarni nufuzi kuchayib ketishligiga sabab bo'lgan keyinchalik bu safariy havorijlarni ishlari edi endi shuningdek iboziy havorijlar ham albatta tahurt mintaqasida bu ham mag'rib diyorlaridagi marokko shahridagi shaharlardan iboziylar davlati bor edi yani ana shu tahud tahur degan davlatga asos soldi ular hijriy bir yuz oltmish birinchi yillarda abdurahmon rustam degan odam bu davlatni boshlig'i edi xorij davlati ya'ni bu bular ham xuddi shuningdek qoyramon ya'ni tunisdagi abbosiy qo'mondonlar bilan sulh tuzgan yani safariylar davlati sijilmasa shahrida abbosiylar bilan sulh tuzib davlat tuzganidek xavorijlar safariylari shuningdek iboziy havorijlar ham qayravon tunis shahridagi abbosiylar voliylar bilan sulh tuzib o'sha yerda davlat tikiladi ular ham ya'ni tahurt mintaqasida hammasi bu o'sha mag'rib diyorlarida bo'lyaptiho'p endi bu yerda andalusda bo'lgan ba'zi voqealar kelar ekan keyin shu bilan mahdiyni xilofatidagi hodisalar tugab o'g'li hodiyni xilofotidagi hodisalarga ekan buni ozroq sharxga muhtoj mavzu andalusda bo'lgan hodisalardan inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam